Shohi va Gulchehraxonni bugun tavallud ayyomlari. Umringiz uzoq bo'lsin. Hammadan oldin yaxshi niyatlarni bildirib qo'yamiz. Tani joningiz sog' bo'lsin, oilangizni baxtiga, qavm qarindoshlarning baxtiga, hamisha sog' salomat bo'lishga majbursiz. Umringiz uzoq bo'lsin, tani joningiz sog' bo'lsin. Yoshingizga yosh qo'shilib yuraversin, ha? Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston Respublikasining turli joylardan kelgan mana shu Toshkent dengizi oromgohining dam oluvchilari, hurmatli aziz mehmonlar, akalar, ukalar, singillar, opajonlar. Mana bugun biz mana shunday yaxshi bir nima deymiz, Toshkent dengizi degan bir joy oromgohda yaxshi mana shunday diskoteka